Xo'sh. Birinchi formulasi nima edi? Sinus alfa ko'paygan kosinus beta Sinus alfa ko'paygan kosinus beta kosinus beta plus kosinus alfa ko'paygan sinus beta. Minusligi nima bo'ladi? shu minus o. Sinus alfa ko'paygan Kosinus beta beta minus kosinus alfa kosinus alfa ko'paygan sinus beta. sinusdan beta. Shuni? Kosinus kichik Kosinus alfa ko'paygan kosinus beta ko'paygan minus sinus alfa minus sinus alfa ko'paygan kosinus sinus beta. Keyin iloji boricha birinchi aytgan odamga tilla bermayman, eshitishni ham o'rgan. Birga aytsa yaxshiroq. Tak, ketdi. Bunisini xuddi shuni ishlatib Kosinus alfa kosinus beta plus sinus alfa sinus beta sinus beta. Shunami? Keyingisi. Nima esa qancha chizig'i? Tangens alfa plus tangens beta tangens beta edi. Mahtajda bir minus tangens alfa ko'paygan tangens beta. tangens alfa ko'paygan tangens beta. Shuni minusligi shular almashardi. Tangens alfa minus tangens beta bir plus tangens alfa ko'paygan Raketa tezligida yozmaydik-ku, plus tangens alfa ko'paygan tangens beta. Shunami? Endi katangiz nima deysiz? shuni chapachasi keyin ishoralar o'zgaradimi? Katangens alfa ko'paygan tangens Aha, katangens alfa ko'paygan katangens o'rinlar bo'shasidan nima edi? Beta minus 1 1 taqsim mahraji tangens katangens beta plus katangens alfa. birinchi betdan Beta. Ikkinchi o'rinlar tepa xuddi shunga ishoralar almashadi. Katangens alfa ko'paygan katangens beta katangens nima ekan? beta plus 1 Plus taqsim katangens beta minus katangens alfa minusdan katangens alfa. Bizga bo'ladi. Mana shu asosiy mana bu bitta, bu ikkovi ham bitta.